O'zbekistonda 2020-yil 1-yanvardan kuchga kirgan bojxona to'lovlari to'g'risidagi yangi qaror Rossiya va O'zbekiston oralig'ida yuk tashish bilan tirikchilik qiluvchi minglab haydovchilarni tang ahvolda qoldirdi. Kelyapsizlarmi, ketyapsizlarmi? Kelyapsizlarmi, ketyapsizlar? Yaxshi, molodsi. Oqiyol yaxshi yetolinglar. Yuk tashish ortidan tirikchilik qiluvchi minglab muhojirlar ishsiz qolgan. Haydovchilar chegara atrofida uzun qator navbatlarda. Migrantlarning yuklari manziliga yetib bormay, yo'llarda qolib ketgan. Yangi qaror ijrosi oqibatida sarson o'zbekistonliklar norozilik bildirishmoqda. Biz ayni paytda chegara atrofida bo'lgan buxorolik haydovchi bilan yuzaga kelgan muammoli vaziyat haqida suhbatlashdik. Yuk tashuvchilarga da qiyin bo'lgan. O'shani orqasidan kun ko'radiganlar o'zi ko'pisi uyiga yotibdi. Shu endi yuk tashiganlar uchun qiyin emas, bera migrantlar uchun ham qiyinda. Masalan, ayrim narsalarga turmaydi-da. Masalan, 300 rubl kilogrammiga berib jo'natishdan ko'ra O'zbekistondan borib sotib olsa, ayrim narsalarni bo'ladigan narsalar bor. Hozir umuman chegara atrofida holat qanaqa? Hozir o'sha O'zbekistonga kiradigan joyga, chegaraga ham, Qozog'iston chegarasiga 1-chi, 2-chi, 3-chi yanvar kelgan mashinalar haligacha yuki bilan turibdi-da. Ular o'tkaz olmasdan, chunki o'zlari kilogrammiga 100 so'mdan, 80 so'mdan bo'lsa ham yig'ib borishgan bu yerga, shuni balans beraman deb. Hozir chegara aytib turibdi. $3 kilogrammiga. Shu uchun o'tkaz olmasdan, ba'zi birlari qaytib Moskvaga ketirib, yuklarini egalariga qaytarib tarqatib berayotganlar ham bor o'shunaqa shoferlar. Chunki ular arzonga olgan, masalan, 100 so'mdan. Bu Nevigitni o'zi 200 rublga pashtib turibdi. Hozir tamojniga to'lash. Shu uchun ular abradni ketirib beribdi, qaysidir o'sha choyxonaga haligacha turibdi. Yuklarini o'tkaz olmasdan. Mana hozir qishni kuniga havoni sovuqligini hisobga olsangiz. Moskvadagi muhojirlar olgan sovg'a salomlarining O'zbekistonga uylarigacha yetib borishi uchun har bir kilogrammiga o'rtacha 150 rubldan pul to'lashgan. Yangi yildan keyin esa bu narx keskin ko'tarilib, 2 barobarga oshib ketgan. Shu bois yuk tashuvchi haydovchilarga murojaat qiluvchilar soni ham keskin tushib ketgan. Hozir odamlar, например, 200 rubldan ham yuk bergisi kelmaydi. Bergisi kelmaydi emas, ularga ham Nevigitni-da o'sha narsa 200 rubldan berish. Hozir ko'pisi, например, chem 200 rubldan, 300 rubldan berib yuborgandan ko'ra, uchun musorga chiqarib tashlagan yaxshi. Masalan, например, o'zidan qiyos olsak, masalan, 2 yil, 3 yil Rossiyaga yashaysiz, например, polni bu yerdan kiyinasiz. Qishki kiyim, yozgi kiyim. Farzandlaringiz, masalan, katta bo'lib kelibdi, kiyimlari kichik bo'lib qoladi. Например, qaysilarini ko'zingiz qiymaydi, harakat qilasiz. Jiyanim kiysin, yo ukamni bolasi kiysin, yo ila opamni bolasi kiysin deb yuborgiz keladi o'sha kiyim kechaklarini ham. Например, o'sha kiyim kechaklar ham 20 kilo, 30 kilo bo'lib ketadi. Bu tomondan, masalan, yuboraman desangiz, 300 rubldan to'lanish noqulay sizga. I qarindoshingizga ham men senga yuk jo'nataman, masalan, bolamni kiygan kiyimlarini xohlasang, falon pul bersang, yetib berishadi deyish, unaqasi ham noqulay bo'ladi. Bu har tomonlama uje Nevigitni biladi oddiy ishchi uchun. Masalan, har xil kiyim olib bormoqchi bo'lsangiz, masalan, yangi magazindan, ularga boshqacha yana narsa boshqa, ularga $3 hisoblanmaydi. Ular yangi tovar hisoblanadi. Oldin qancha edi? Oldin masalan, eng kami 3 million so'mdan 12 million so'mgacha rastdan boshqa bo'lib turgan edi. Hozir o'sha narsalar hammasi ko'tarilgan. Demak, yangi narxlar odamlarga qimmatli qilyapti. Oldin shu rastdan boshqasi bilan birga 5000 6000 rublga stralni mashinkani olardik. Masalan, hozir endi chiqadi 30 kilo 40 kilo. Endi o'shani kilogrammiga urib o'zingiz ko'ravering. Например, 200 рубль килограммы тұса, бізаға 250 сөмге, например, баланс берады. Чүнке, чекарагаян Россия үдудудан чықып кетішке, полны машинаны бөштамыз, полны таможны проверка қылады, Қазақстан проверка қылады. Өзбекстанға битті-битті лентадан өткізады. Мәне сіз көп елден бері юк хайдаушысы болып ішлейсіз, яхшырақ біләсіз. Көпірақ кімлер нәрсе юборады үйге, яки нымаланы көпірақ жонатышады? Birdan основной, masalan, yuk beradigan kishilar ko'plari, masalan, 1 yil, 2 yildan beri Moskvaga, Rossiyani hududlariga yashovchi ishlovchilar. Kimdir shikalar jo'natadi bolasiga, kimdir ota-onasiga qanaqadir texnika, kimdir
Oddiy skavorodka bo'lsa ham bu yerdan kimdir jo'natgisi keladi. Ko'proq dvorniklar masalan, ishda yaroqli masalan qanaqadir texnika topib oladi, harakat qiladi o'shalarni jo'natishga. Haydovchiga ko'ra, uning O'zbekistondan Rossiyaga qaytishida yuklar yo'qligi uchun u qadar foydali emas. Buning ustiga Rossiyaga kirishda hujjatlar masalasida qo'shimcha xarajatlar bor. Masalan, hozir biz O'zbekistondan kelyapmiz, gruzovoy mashina bilan, например, Qozog'istonga, Rossiyaga straxovoyni polis oldiydi. I texnikaga salarka yo'qib kelamiz. Общий $400 minusga. Shu pullarni yana qoplanish kerak qaytib borishga yuklar bilan birga. Shu tomonlama endi hammasiga narxi ta'sir qiladi-da buni. Xullas, bojxona to'lovlari o'zgarganidan haydovchilar norozi. Bu hamma norozi deb yozib qo'yavering, chunki mana buxoroliklar ko'pisi ko'tarilib borishgan qancha joyga. Hozir polni har bir joydan bitta-bitta vakil bo'lib borib chiqib nima qilyapti-ku? Yuk tashuvchiga ko'ra, bojxona to'lovlarini o'zgartirishdan ko'ra avval O'zbekistonning ichki bozorini tartibga keltirgan ma'qulroq. Mayli, agar iloji bo'lsa O'zbekiston $10 yo $20 qilsa ham mayli kilogrammiga. Shu narsalarni O'zbekistonga arzon qilib qo'ysin. Mashinalarimizni arzon qilsin, oddiy aholi oladigan qilsin. Masalan, hozir 10 million yo 20 million so'mga qanaqa mashina olib bilamiz biz? Hech qanaqa mashina ola olmaymiz. Hozir agar rassamoshkani mashinalarni ochib qo'ysa, hamma boshqa davlatlardan mashina tashiydi. Bizada O'zbekistonda katta-katta zavodlar bor deymiz, mana bunaqa mashina chiqyapti, bunaqa mashina chiqyapti deymiz. Bilmadim, u mashinalarni kimlar uchun chiqaryapmiz. Mana yangi mashina chiqibdi, 400 million, 500 million deymiz. U pulni qayerdan topsa bo'ladi, qayerdan? Biz shuncha Rossiyaga yurib, o'shancha pul to'lay olmayapmiz. Kim faqat Dubayga borish kerakmi endi, bunaqa pul ishlash uchun? Interesni. Ili bizani hokimlarimiz, prokurorlarimiz shunchalik katta pul olishadimi, shunaqa o'shanaqa mashinani sotib olish. Ili bizneslarimiz shunaqa katta daromad ko'rishyaptimi, shunaqa ular uchun mashina chiqyapti. Bironta savolimga o'zimni javob topa olmayman.